Hozirgi kunda trendga chiqayotgan PVH panellarimiz haqida bugungi videomiz. Ko'rishlari mumkin, juda katta assortimentga ega akamizni oldiga keldik. Xudo xohlasa, akadan chiroylab bir tanishtirib o'tadi. Hammasini bir boshdan narx-navolarni yoritib o'tamiz. Assalomu alaykum, aka. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, tuzukmisiz? Kelinglar, aka, tuzukmisiz? Obunachilarga, Xudo xohlasa, bir chiroylab tanishtirib yuborasiz. Xush kelibsizlar. Aka, bularimizni narx-navolari, razmerlari, ularni qanday foydali tomonlari bor, o'shalarni bir yoritib berasiz, aka. Xo'p. Bu PVH mramor panellarimiz, aka, razmeriga keladigan bo'lsa, 122 eni, balandligi 280. 280. Buni 122 ga 244liklari ham bor. 240. Bular esa bir Chiroqlari. Chiroyli ekan, aka, Xudo xohlasa. Shunaqa razmerlilari ham bor. Bu suvga chidamli bo'ladi. Asosan buni banyalarga ishlatishyapti, aka. Banyaga, basseynlarga, ofislarga, ichkari fasadga любой joyga ishlayveradi. Ishlayveradi. Bexijolat. Bular esa, aka, Afzalli tomonlari. bu tarafdagilari? Bular ребристый panellar. Televizor zonalariga bundan bitta yo ikkita qo'yib turib, yoniga tarab qo'yiladi. Taraq qo'yiladi, o'ziga chiroyli Bular ham fasonda ishlab beriladi. 12 santimetrdan 60 santimetrgacha bor. 24 santimetr, 20 santimetr, 30 santiligi bor. Mana bu yerda 60 santiliklari ham bor. Bular puli 145 ming so'mdan 345 ming so'mgacha bor. Buni, aka, kafeldan ko'ra nima yaxshi tomoni bor buni? Kafeldan ko'ra yaxshi tomoni tez bitadi. Hali germetika ishlatmaysiz. Kafelnikini ishlatmaysiz. Ham Клей bilan issiqligiga yopib yaxshi bo'ladi, issig'iga Yaxshi. chidamli, yaxshi. Eng yana qiziq tomoni, bu o'zidan suv o'tkazmaydi. Ha, yana. Obunachilar, ko'rib turganlaringda juda foydali tomonlari katta ekan. Biz hozir adreslarni ham tushuntirib o'tamiz. Bundan tashqari Undan tashqari, mana akamizda bunday assortimentda Самоклейка larimiz Самоклейка ham bor. lar ekan, ko'rishlari Ular mumkin. ko'rsalar ham bo'laveradi. Ochaveraman, aka. Hop, bular самоклейка. Bu клей i o'zida. Клей o'zida. Xuddi shu PVH plyonkani po'katga Самоклейка urilgan o'zida. holati. Самоклейка. Aka, u qiziqqanlar bo'lsa, nomeringizni ham bitta aytib bersangiz, o'zlar yozib olishadi ham bir yana. Nomerlarimiz 90lik 90lik 293 293 0070. 0070 ekan. Akaga chiqsangiz, Xudo xohlasa, Sobirov TVdan chiqqanlar uchun aksiyalarimiz bormi, aka? Bor. Bor. Qilib beramiz aksiyalarni. Самоклейка larimizni yana bitta yurtdoshlarimizga nimasi? Butun O'zbekiston bo'yicha доставка sini bepul qilib beramiz. Bo'ldi, ana. Доставка mutlaqo bepul, akalar. Adresimiz bu tarafdan, Qo'qon Chorsu tarafdan kelganda, mana bizni Qo'qon tibbiyot diagnostikani ro'parasida joylashgan. Akamiz hozir ko'rsatib o'tamiz. Mana. O'zlari. PH Promo. Bu taraf Koppondan kelishdi. Hammani kutib qolamiz. Akamizni ishlariga rivoj bersin.